Assalomu alaykum va rahmatulloh. Xo'p, hurmatli akalarimiz, opalarimiz, inshaalloh Makka shahridamiz. Bundan buyog'iga umraga, hajga keladigan akalarimiz, opalarimizga, hojonalarimiz, hojotalarimizga foydali videolar qilishni boshlaymiz. Makka shahridamiz hozirda. Mana bu Navazi mehmonxonasi haramgacha 600-700 metr masofada. Shunaqa mehmonxonalarda xonalarini 4 kishilik, 2 kishilik, 3 kishilik joylashuvlarda narxlarini, ovqat narxlarini inshaalloh sizlar bilan ulashib boraman. Ya'ni o'zim umraga bormoqchiman. O'zim populniy boraman, ya'ni oilam bilan boraman, aka-ukalarim bilan, oshna og'aynilarim bilan boraman degan aka-ukalar bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Yozsanglar sizlarga arzon mehmonxonalar, qimmat mehmonxonalar, o'rta narxdagi mehmonxonalar va ovqatlar narxlarini ham inshaalloh qo'ldan kelgancha yetkazib boraman. Manfaatli videolar qo'yayotgan bo'lsak, inshaalloh ko'rib, atmetga qilib, do'stlarimizni tarqatib, kommentlariga izohlarni yozib qoldiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.